Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanidan muzakkalar, xudo xolasa. Navbatdagi yarim ikki qavatli darvozamizni ushbu xonadonimizga olib kelib o'rnatib beryapmiz. O'ta chiroyli holatda chiqyapti. Uylarni ham fasadlarini chiroyli qilib remont qilib qo'yishibdi. Devorlarni rangiga moslab, darvozani ham rangini sepib olib kelib o'rnashtirib beryapmiz, xudo xolasa. Remontlarga bitta baho berib qo'yasizlar, juda chiroyli chiqibdi, o'zlariga nasib qilsin. Darvozalari ham ideal holatda chiqdi. Polni qalin materiallardan qilib berganmiz akalar. Shu ajrab turgan joylari hammasi ikki qavatli bo'lgan. Darvozamizda orqalisi ikkilik, oldidagi listlari biru birlik listdan tayyorlaganmiz. Yaqinroqdan ko'rinishni bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Mana yaqindan ko'rinish akalar. Kraskalari GK2 kraskadan, mana bu joylarning orasida hammasida stiklovatalar qo'yib berganmiz. Stokalarimiz 8x8 ikkilik, taglari shivillerlardan bo'lgan. Darvozamiz orqa ko'rinishini sizlarga ko'rsatib qo'yamiz. Darvozamiz mana shunday ko'rinishda, mana zamoglari. Zamoglari ham 5 ta kaliti bor. Xudo xolasa cho'tki zamoglarni qo'yib berganmiz. Kimga shunaqangi darvozalar kerak bo'lsa, akalar, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqsalaring, O'zbekiston bo'ylab dostavka qilib beramiz.